İctimai tarmoqlarda tarqalgan ommaviy mushlashuv videosi Zomin tumani Dashtobod shaharchasida mana shu yerda sodir bo'lgan. Holat esa aynan mana shu kuzatuv kamerasiga tushib qolgan. Qayd etilishicha Jizzax viloyati Zomin tumani Dashtobod shahri O'zbekiston mahallasidagi ovqatlanish shoxobchasida shu yilning 21-yanvar kuni kechasi chamasi soat 22:00 lar atrofida bir necha shaxs o'rtasida ayovsiz mushlashuv sodir bo'lgan. Biz ijodiy jamoamiz bilan voqea joyiga borib, choyxona boshqaruvchisi bilan aslida mushlashuv nima sababdan bo'lganligi haqida so'radik. Ovqatni pulini to'lamaganligi sababli o'sha ofitsiantlar o'rtasida o'zaro janjal kelib chiqqan. Oldin ham ikki marta shunday voqea takrorlangan. Xuddi shu yigitlar yana kelib turib, ovqatlangan pulini to'lamaganligi uchun o'zaro o'sha ofitsiantlar o'rtasida kelib janjal bo'lgan. Janjal oqibatida o'sha ofitsiantlarni kuch ishlatish yo'li bilan o'sha urib ketgan, shuning orqasidan qolgan ofitsiantlar ham qo'shilganda o'sha yerda janjal bo'lgan. Ayrim jabrlanuvchilar o'sha kuniyoq tibbiy yordam olganligini bilib shifoxonaga bordik. Ularda jarohatlari pastki lab ustki sohalarda yorilgan jarohat, o'ng qo'l 4-barmoqlarda shilingan jarohat, bilak o'ng qo'l bilak sohasida shilingan jarohat, bel sohasida va chap chakka sohasida shilingan jarohatlar bor edi. Yordam ko'rsatdik, birinchi yordam. Uylarga ketdik. Qonunbuzarlarga nisbatan tegishli chora ko'rildimi? Biz voqea yuzasidan Jizzax viloyat ichki ishlar boshqarmasidan rasmiy izoh oldik. Ayni paytda holat yuzasidan tergovga qadar tekshiruv o'tkazilmoqda. Qonunbuzarlarga nisbatan albatta tegishli tartibda chora ko'riladi. Oysha Murod va Ilhomjon Yo'ldoshov Millar dasturi uchun